Menga, menga qara. Kuf, kuf suv dam solaman, kuf suv jon olaman, yetolmaysan baribir. O'zimniki qilaman, kuf suv dam sol. Men qara, kimga kup sup qilib yotibsan sen? Ayoq. Dam solaman, o'l solaman, go'r solaman. Aya, bitta trend ogizdirasizmi, yo'qmi? Kimga dam solib yotibsan sen? Damga dam solgan. Seni o'zingga dam solish kerak. Mana ham ko'p sup dam solay berib, mana Fatma mamang ham mana sovchilarni qayirib oldi. Aya, Undan ko'ra ana shuni ham oldi. Sen ham borib ikkalang bir-biriga dam soldirib kelsang, Aya, birovning shuni- vaqtini keyin o'g'irlamaydi. Aya, bu shunchaki trend-ku, nima Ha, yutasiz? trendingni og'ziga tushak, shu dam solmay ham o'la. Bir kam endi shu ishing qoluvdi ya. Aya, bu trend chiqargan ana qizlar qo'shiq aytgan, men o'zimdan chiqarganim yo'q. Qo'shiq aytgan qizni qorg'ang. Menga qara, menga qara, va, va qon chiq, menga qara. O'sha chiqargan qiz men yoqqa chiqib o'zini taylasa, sen ham tayla. Evilet printingga tushak seni. Нормальный tuzuk ish qilgin, dam solaman, go'r solaman, po'r solaman deguncha. Evile, ana shu dam solaman, dam solaman deb mana Fatma mamang ham hammanikiga dam solib yuribdi.